O'rtoqlar, Bakirni 3-qismi chiqdi. Bakirni videosini ko'ramiz. Eshik ham na prinsip qilgan, lekin ochilishini qaranglar. Kommentga ketdik. Ikki eshik orasi. Va nihoyat Bakirni iti yana ko'rinish berdi. It aytyapti. Aka, jitcha qilib turganingizda eshikni ochib bergani keluvdi. It aytyapti, aka xohlagan tomoningizga qoching. Bakir, Bakir. It aytyapti, to'sha eshikni ochdim.